quyidagi misollarni ishlaymiz. Hisoblang. Hisoblashga doir misollar. Birinchisi sinus 135 gradus. Bu sonni topish uchun biz 135 gradusni 90 gradus qo'shib 45 gradus deb olamiz. Bu holda mana bu formulaga ko'ra sinus 90 gradus qo'shuv alfa teng kosinus alfa. Mana bu formulaga ko'ra biz buni quyidagicha soddalashtirishimiz mumkin. Kosinus 45 gradus. Bu ham teng izosda 2 taqsim 2. Shunday qilib bu son izosda 2 taqsim 2 ga teng ekan. Navbatdagi misolga o'tamiz. Sinus 225 gradus. 225 gradusni biz 180 gradus qo'shib 45 gradus deb olamiz. Bu holda sinus 180 gradus qo'shuv alfa teng minus sinus alfa. Mana formulaga ko'ra biz buni minus sinus 45 gradus deb olamiz. Bu esa minus izosda 2 taqsim 2 ga teng. Shunday qilib bu son minus izosda 2 taqsim 2 ga teng ekan. Sinus 330 gradus. Buni sinus 360 gradus minus 30 gradus deb olishimiz mumkin. Bu ham teng sinus 360 gradus minus alfa formulaga ko'ra minus sinus alfa 30 gradus. Bu ham teng minus 1 taqsim 2. Shunday qilib mana bu son minus 1 taqsim minus 1 taqsim 2 ga teng ekan. Kosinus minus 210 gradus. Bu teng uni kosinus 210 gradus deb yozib olamiz oldin. So'ngra kosinus 210 gradus 180 gradus qo'shuv 30 gradus. Teng bu minus kosinus 30 gradusga teng. Bu ham teng minus izosda 3 taqsim 2. Demak, bu son minus izosda 3 taqsim 2 ga teng ekan. Keyingisi tangens 150 gradusni topamiz. Teng tangens 180 gradus minus 30 gradus deb olamiz. Bu ham teng tangens 180 gradus minus alfa formulaga ko'ra bu minus tangens alfaga teng. Minus tangens 30 gradus. Bu ham teng minus 1 taqsim izosda 3. Demak bu son minus 1 taqsim izosda 3 ga teng ekan. Keyingi misol tangens 315 gradus. Buni bu sonni biz 360 gradus 60 minus 45 gradus deb olamiz. Bu ham teng keltirish formulasiga ko'ra minus tangens 45 gradusga teng minus 1 tangens 45 gradus 1 ga teng. Demak mana bu son minus 1 ga teng ekan. Navbatdagi misol kosinus 240 gradus. Kosinus 270 gradus minus 30 gradus deb olaylik. Bu holda yana keltirish formulasiga ko'ra kosinus 270 gradus minus alfa minus sinus alfa, ya'ni minus sinus 30 gradus. Bu ham teng minus 1 taqsim 2. Demak mana bu son minus 1 taqsim 2 ga teng ekan. Keyingi misol sinus minus 120 gradus teng buni minus sinus 120 gradus deb olamiz. So'ngra 120 gradusni 90 gradus qo'shuv 30 gradus deb olaylik. Bu ham teng minus sinus 90 gradus qo'shuv alfa formulaga ko'ra kosinus 30 gradus. Bu ham teng minus izosda 3 taqsim 2.
Yani bana bu son, minus yıldız hastalığı 3 tahtının 2'ye denk. Yani. Ve nihayet 9. misalı işleyiniz. Bu sonunda minus tangens 315 gradus deyip olanız. Bu kanıtın minus tangens 315 gradus 360 gradus minus 45 gradus. Bu kanıtın minus tangens 360 gradus minus alfa formülüye göre minus tangens 45 gradus deyin. Minus ke minus plus tangens 45 gradus birge deyin. Şunu da yapalım bana bu son birge deyin ikan. Yani.